Asad? Ha? Asad bitta narsa so'rayman, aqa to'g'risini aytasan shunday. Nimani? Aytasan-da, xo'p, bitta narsa so'rayman. Xo'p. Nima bo'ldi? Men ko'chada yura olmayman, o'sha hamma o'sha olib gapiryapti. Asadga nima bo'ldi? Kim o'zi? Nima bo'lsang? Xo'p. Xalqqa ayt, mana xalq. Bilsin, obunachilar. Sochini to'g'ri. Chotki soching. Gapir. Aytaymi? Ha. Qarochi, tungi soat 2. Svetoforda turdim, nidolni boshladi, mendan qarab turib spros dedim, ko'chada spros so'rab qoldi. Mashinani chekkaga oldi degan. Oldim. Cho'chigandan keyin men birinchi qo'l ko'tarib qo'ydim. Qarasam, ikkinchisi kelib turib, mana shu krossovkani istibdi mana. Tepib qo'ydi. Bangilab chiqdi. Bangilab chiqdi. Ko'p tortayotgan edi, tepdi. Qatta alat tokkan. Ha? Latokki qildi. Yo, o'sha 20 ming totdim. Ertaga ofisda o'zing oldingda jinni. Qarachi, mana ko'rdinglar, endi mendan so'ravermanglar, bildinglar mana. Paqt qo'yib yoramiz-a endi. Paqt.